Qandaysiz? Yaxshimi? 3 kun ko'rmay. Voy bala. Nimalar qilib yuribsiz, ey? Hı? To'xtang. Короче, borku, man internetga qo'ymoqchiman. Yo'q, Ha, sayt bormanman. Sayt ochdim уже man. A, qizmi, o'g'ilmi? Aftiga qara. Mana qarang. Bitta mani ushlang, mani videoga oling. Mana bu yerdan pastini olmang. Bu yer xunuk. Qanday, bunday qiling-da. Okey. Nimalar sotyapsiz, ey? Ana shularni sotyapman. Sim kartachi bo'lganmisiz? Yaxshi tarafdan, yaxshi tarafdan. Oho, voy billa. Madam hojatxonani xohlayapti. Mana bu yerdan bu yoqni oling. Aftim yaxshi qilyapti. Voh, voh, ey, kuydirmang, ey. O. Yaxshi o'tiribsizlar, kelinglar, choy ichamiz. Hammasini yaxshi. Bu gaplarni aytmas kerak edi. Hamma jo'ralarga salom. Так что endi faqat shu saytda mani ko'rasizlar, mani hayotimni, man nima ish qilib yurganlarimni, qayda yurganlarimni, nimalar bo'lganini hammasini ko'rasizlar. Boyagi bola mani qayin jo'ram edi. Hozir mana bularni metrosini yonida. Uy, o'zlar qanaqa metro? Tushinskiy. Tushinskiy ekan. Как не Har xil знаю. har xil metroda yuraman. Men ishim yo'q. Так что telefon bering qani. Ha, shundoq-da, jo'rajon. Ha, shundoq-da, jo'rajon. Короче, endi mana buni biron qanaqa qilib, biron xil saytga qo'yishim.